Leon Media o'z YouTube kanali foydalanuvchilari, bizni YouTube kanalimizga obuna bo'linglar. Xo'sh, mana shu kanal. Har xil turdagi videolarimiz bor, mashinalar haqidagi videolar. Xo'sh, demak, bugungi videomiz qanday qilib istalgan qo'shiqni tez va oson topish haqida bo'ladi. Xo'sh, buning uchun bizga kerak bo'ladi Telegram. Telegramga kirib olamiz va mana bunday deb yozamiz. Zo'r musiqa robot. Yana shu user orqali kirib olamiz. Nimalar qila olish haqida bu yerda ma'lumot chiqyapti. Jaloliddin Ahmadaliyev. Qo'yilmoqda. Ular bo'lib eshitishimiz mumkin.